Qo'shilinglar va zavqlaninglar. Mini Techno. Bip bip klik klak sher havoda. Yo'qolgan 3 kun, qani u, qayerda? O'rmonning tepasi, vodiy tagigacha. Kino izga tushdi, kel, boshlaylik birga. Kino jirafa, qalbi yorug' va merdi. Sen degan texnikani qiladi san'atli. Yaltiroq asboblar, sehnida nur. O'rmon texnosini qiladi biror zo'r. Robotlar aylanar, simlar yaltirab, ay chizadi rasmlar, sehrli oqim bo'lib oqib. Umidli ko'zlar, quvonchli hayqiriq. Kino tarqatadi mo'jiza yaqin u yiroq. Ey, ey, kino, kino, super texnik yulduz. G'oyalaring porlar uzoq va yaqin uz. Agar signal yo'qolsa, qo'rqma, do'stim. Kino sehrli aqli bilan yoningda har dam. Kod yoz, tasavvur qil, o'yna ham kul. Kino yorug' qiladi har bir kunni u. Xurdi robot do'st kuylab yayrar. Kunduzi ham, kechasi ham raqsga tushar. Koinot oy nuri ostida kod yozishar. Neon toklar orzular kabi yonib o'char. Notebooklar ochiq, tugmalar kuylaydi. Kino texno maktabi endi boshlanadi. Maymunlar qichqirar, to'tilar qarsak chalib. Ritm va she'r bilan kodlashar quvonib. Ey, kino, kino, super texnik yulduz. G'oyalaring porlar uzoq va yaqin uz. Agar signal yo'qolsa, qo'rqma, do'stim. Kino sehrli aqli bilan yoningda har dam. Kod yoz, tasavvur qil, o'yna ham kul. Kino yorug' qiladi har bir kunni u. Zap, flik, pop, o'rmon nuri so'nib. Signal ketdi. Hayvonlar yugurib, kino kulib dedi: "Birgalikda tuzatamiz. Biz yulduzlardan-da yorqinroq yonamiz." Uxurdi antenna baland va zo'r. Yaltiroq toklar kun bilan qo'shib ko'r. Jasorat uchquni, yorqin g'oya. Bum! Sehrli texno to'ladi havoga. Ey, kino, kino, super texnik yulduz. Sirlarni yechadi uzoq yaqin uz. Yurak va aql birlashsa birga, har muammo topadi baxtli yechimga. Kod yoz, tasavvur qil, o'yna ham kul. Kino saqlaydi kunni, olqish, olqish u. Endi o'rmon kuylaydi mayin qo'shiq. Yulduzlar ostida yonar texno nurli chiroq. Wi-Fi o'cha yoki gadjetlar adashsa yo'lda, kinoga qo'ng'iroq qil, u yetadi darhol yordamga. Bip bup klik klak hurrah deya. Kino jirafa qutqarar har bir kungachida. Yaqinlashish va obuna bo'lishni kechiktirmang. Kino bilan qiziqarli faqat bitta bosish masofada. Texnologik.